mo'mini muslima deyapti. Ustoz bir odam ahli sunna val jamoa alohida bir mazhab hisoblanadi deyapti. Shu gap rostmi? Ahli sunna val jamoa degan istiloh va mazhab degan istilohlarni to'g'ri tushunishimiz kerak. Chunki bularning istilohlarini, ta'riflarini to'g'ri o'rniga qo'yib olinmasa, unga aytilgan fikrlar, xulosalar noto'g'ri chiqib qolaveradi. To'g'ri qo'yib olsak, keyin xulosalar to'g'ri chiqadi. Mazhab yuriladigan yo'l degani. Rahaba yadhhabu madhhabun yuriladigan yo'l. O'sha yuriladigan yo'l tariqalar ichida Ahli sunna val jamoa nomi bilan to qiyomatga qadar haq yo'ldan og'ishmay boradigan jamoaga ism o'laroq qo'yilgan ism. Ahli sunna val jamoa. Ahli sunna val jamoa kalimalari Nabiy sallallohu alayhi va sallam davrlarida, sahobalar davrlarida bo'lmagan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadislarida jamoat to'g'risida alohida hadislar bor. Alaykum bil jamoa, jamoatni lozim tutinglar. Jamoatga qo'shilinglar. Kim jamoatdan bir shibir, bir qarich ajrasa, jahannamga ajrabdi degan hadislar. Alaykum bis savodil azam, katta qoralikni lozim tutinglar. Kabi bir qancha hadislar bor. Bu hadislar Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sahih rivoyatlarida kelgan. Keyinchalik Nabiy sallallohu alayhi va sallamning tarbiyalanani olgan sahobalardan ularning shogirdlari hadislar, ta'limotlar olishni boshlashgan. Bu ta'limotlar islom ummati amal qilishi kerak bo'lgan ta'limotlar. O'sha ta'limotlar sahobalar davrida to Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ga fitna uyushtirilgunga qadar surishtirmasdan olingan. Ibn Sirin rahimahullohning Imom Muslimning muqaddimalarida alohida shu masalaga to'xtalgan gaplari bor. Ibn Sirin aytadilarki, Hazrati Usmon radhiyallohu anhu davrlarigacha din, shariat nuqtai nazaridan hadis rivoyat qiladigan odamlarni tekshirib o'tirilmas edi. Chunki o'sha davrgacha fitna yo'q edi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ya'ni shahid qilingandan keyin fitnaning eshiklari ochilib ketdi. Usmon radhiyallohu anhu ning uylari qamal qilinib, u kishiga Misrdan kelgan 500 ta odam hujum qildi va u kishining jonlariga suiqasd uyushtirishdi va shahid qilishdi. Mana shu voqeadan keyin deydilar Hazrati Ibn Sirin rahimahulloh, bu voqeadan keyin endi roviylarning kimligini tekshirish shart bo'lib qoldi deydilar. Rivoyat qilayotgan odam agar sunnat ahli bo'lsa, undan hadis olinaverdi. Sunnat ahli bo'lmasa, uning hadisi inkor qilindi dedilar. Bunda ishora Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ning atroflarida aksar jamoa sahobalar Hazrati Usmon tarafidalar. Misrdan kelgan bir to'da ozgina odamlar, 500 ga yaqin odam alohida edi bular. Bularning ichidan keyinchalik shiyalar, keyinchalik rofizalar, keyinchalik xavorijlar, keyinchalik turli odamlar chiqdi. Mana bu odamlarning rivoyatlari olinmaslikka kelishildi. Ibn Sirin rahimahulloh o'sha masalada sunnat ahlidan olamiz degan istilohni hadis ilmi, din asoslariga kiritdilar. Demak, sunnat ahli, hadis sharifda kelgan jamoat ahli qo'shilib Ahli sunna val jamoa deyildi. Chunki maydonda boshqa muxoliflar ro'baroga chiqdi. Ularning qarshisiga bir musammo kerak edi. Ism kerak edi. U ism ahli sunna val jamoa edi. Ahli sunna val jamoa ularning ro'barosida turib berishligi uchun nom bilan nomlanish kerak edi. O'sha nomni Ibn Sirin aytadilar. Va o'shanda aytadilarki, shu rivoyatning davomida As-sanadu minad-din deydilar. Mavzuyimizga aloqador birodarlar. Savol bergan profildagi opamiz yoki singlimizga alohida tashakkur aytaman. Juda aloqador mavzu. Ya'ni sanad dindandir deydilar. Ya'ni kim rivoyat qilayotganiga qarashimiz kerak. Kim gapirsa olavermasligimiz kerak. Bugun ayniqsa ijtimoiy tarmoqlar dinning masalasini o'yinchoq qilib tashlashyapti. Abdurahim Shoshi kim? Hech kim bilmaydi. Burxoniddin Tupchoniddin kim u? Hech kim bilmaydi. Yusuf Buxoriy deb qo'yib olgan kim u? Hech kim bilmaydi. Faoliyatlariga qarasangiz, munofiq kofirlarning faoliyati.
musulmonlarning gaplarini kesib, u gapirgan ha degan gapini yo'q qilib, yo'q degan gapini ha deb qo'rqmasdan montaj qilib qo'yishyapti. Musulmonlarning ishi emas bu, omonatdorlikka xiyonat bu. Bularning din haqida gapirayotgan aqida, hadis, fiqh haqida gapirayotgan gaplari mutlaqo olinmaydi. Ibn Sirin shunga shuni aytibdilar. Sanad dindan birodarlar. Dindan. Unzuru amman ta'khuduna dinakum. Oy, dininglarni kimdan olyapsizlar? Unga qaranglar deganlar. Mana shu rivoyatga ko'ra ahli sunna val jamoa ha mazhab islom ummatining ichida eng to'g'ri yo'ldagi jamoat mazhab hisoblanadi. Bu aqida masalasida, aqida masalasida Imom Maturidiy va Imom Ash'ariy mazhablari bilan quvvatlangan ahli hadislar ham bor bu mazhab aqidada. Fiqhiy masalada 4 ta mazhab: Hanafi, Shofi'iy, Maliki, Hambali mazhabi. Fiqhiy furuda 4 ta mazhab, aqidada 3 ta mazhab sifatida nomlanadi. Mana shu jamoatni nima deyiladi? Ahli sunna val jamoa deyiladi. Bularni to qiyomatga qadar yo'ldan adashmay, diniga mustahkam amal qilib boradigan, kuchsizlashsa ham, zaiflashsa ham hech qachon mag'lub bo'lmaydigan jamoat sifatida ummat ittifoq qilgan. O'sha ittifoq ahli sunna val jamoada. Bugun sunniylar deb ataladi, o'sha ahli sunna bo'lgani uchun sunnat ahllari. Jamoa umumiy ma'noda jamoa. Buni aqida kitoblarimizda ham keltiryapmiz gaplarimizni. Alil Qori aytadilar, jamoa deganda Nabiy alayhi salatu vasallamdan to bizga qadar yetib kelayotgan aksar ulamolar jamoasi bir bo'lgan fikr ahli sunna val jamoaning fikri hisoblanadi. Boshqalar paydo bo'lib yo'q bo'ladi. Masalan, xavorijlar Hazrat Ali radhiyallohu anhu davrida paydo bo'lgan, keyin orada yo'q bo'lgan, yana paydo bo'lgan, yana yo'q bo'lgan, yana paydo bo'lib, yana yo'q, mana hozir yana paydo bo'ldi. Suriyaga borib turib, IShID jamoasi sifatida bir davlat qurishdi. Xavorijlar. Tushuncha shu, takfiriy, musulmonlarni kofir deyishadi. Hozir yo'q yana, pasaydi. Bor, ideologiyasi bor, lekin kuch emas ular. Ular kimgadir suyanadi, kimdir ularga moliyaviy asosda yordam beradi, shu bilan suyanib paydo bo'laveradi. Mu'tazilalar ideologiya sifatida hozir deyarli yo'q. Yakkam dukkam bor, masalan, hizbiylar mu'tazilalarning bugungi kundagi ikkinchi sinf bolalari. Ya'ni mu'tazilalar juda ilmda qattiq bo'lgan. Mu'tazilalarning mufassirlari hozir ham inkor qilishlikda qiynaladi odamlar. Masalan, yengil qutulish yo'li nima? Masalan, Zamaxshariyni Kashshof degan asari bor. Zamaxshariyni mu'tazilalik, men mu'taziliman deb da'vo qilgan gaplari bor. Biz nima deymiz bugungi kunda? Ba'zi gaplari, ba'zi fikrlariga ko'ra mu'tazililikdan tavba qilgan deymiz. Ya'ni ahli sunnaga qaytgan deyiladi. Lekin ko'pchilik qaytmagan ham deydi. Ha, Zamaxshariyni Kashshofini o'qib ko'ring. Sindirib tashlagan haqiqatda. Mantiq, lug'at, fasohat, balog'at borasida Zamaxshariy juda kuchli bo'lgan. Bugungi Mahmudlar o'sha Mu'tazilalarning davomchilari, ya'ni ularning fikrlari bilan kasallanib qolgan, lekin mubohasa, munozara maydoniga tushganda hech narsasiz chiqib olib, kallani aylantirib o'tiraveradi. Ya'ni ilmiy ma'noda unaqa narsasi yo'q. Ya'ni bular ham kuch emas. Islom ummatining bugungi kundagi 2 milliarddan oshiq, masalan, farazan aytayapman, musulmonlarni tamsil qila olmaydi. Bugungi kundagi mavjud musulmonlarning haqiqiy quvvati sifatida tamsil qiladigan jamoat nima? Ahli sunna val jamoa. U ham o'sha mazhabni tan oladigan aqidada Ash'ariy yoki Maturidiy yoki ahli hadislarning jamoasi hisoblanadi. Demak, ahli sunna val jamoa mazhab qiyomatga qadar adashmay boradigan jamoat hisoblanadi. Suhbatlarimiz asosan mana shu ahli sunnaning fundamentiga mahkam o'rnashib olib qilayotgan suhbatlarimiz hisoblanadi. Shuning uchun e'tibor bersanglar, biz naqadar ojiz bo'lsak-da, atrofimizda ahli sunnaning fundamentiga mahkam o'rnashganimiz uchun bizga bahsga kelisha olmayapti. Berkinib olishib, faqat haqorat, faqat o'sha
haligi eng past saviya bilan bizga muqobil turishga harakat qilishyapti. Shuning uchun aytamizki, ahli sunna bilan sifatlanishga harakat qilaverish kerak. Chunki g'alaba ahli sunnaga va'da berilgan. Ahli sunnaning jamoati qiyomatgacha g'alaba bilan va'dalangan. Ya'ni garantiyalangan. Unga qo'shilsangiz, bu garantiyaga siz ham dohil bo'lasiz. Ya Rabb al-'Ibadi wa antashat ruhi.